Sofsavdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skid e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynda soqolingiz chiqarmoqchimisiz, 1 oy mobaynda 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynda 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligistik muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar, biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyadan Moskva, Sankt-Peterburg shaharlaridan metroga dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Assalomu alaykum aziz muxlis, Rossiya IIB endilikda sud qarorisiz ham migrantlarni deportatsiya qilishi mumkin. Rossiya ichki ishlar vazirligiga xorijliklarni ayrim huquqbuzarliklarni sodir etgani uchun sud qarorisiz mamlakatdan chiqarib yuborish huquqi berildi. Tegishli qonun mamlakat prezidenti Vladimir Putin tomonidan imzolandi. Qonunga ko'ra ichki ishlar organlari xodimlari chet el fuqarolarini ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgani uchun Rossiyadan deportatsiya qilish to'g'risidagi mustaqil ravishda qaror qabul qilishi mumkin. Chet elliklar quyidagi huquqbuzarliklar uchun shu tariqa jazolanishi mumkin. Giyohvandlik vositalarining noqonuniy muomalasini tashish, non-anaviy jinsiy aloqa va pedofillarni targ'ib qilish, vijdon va din erkinligi to'g'risidagi qonun hujjatlarini buzgan holda missionerlik faoliyati, jamoat joylarida spirtli ichimliklarni iste'mol qilish, stadionlarda o'zini tutish qoidalarini buzish. O'zgartirishlar Parlamentda joriy yilning iyunida birinchi o'qishda qabul qilingan edi. 23 yildagi ikkinchi o'qishda qonun loyihasi Ichki ishlar vazirligi va chegara xizmatlari rahbarlari va o'rinbosarlarining qarori bilan deportatsiya qilinishi lozim bo'lgan xorijliklardan maxsus hibsxonalarda saqlashning maksimal muddati to'g'risidagi nizom kiritildi. Ular 48 soat davomida tergov izolyatoriga joylashtirilishi mumkin.